Silkish, videosalon, kecha kunduz muzqaymoq yuqori darajadagi xizmat ko'rsatish. Bu vaqtni behudaga o'tkazish uchun bu yerda choy ham topolmaysan. U choy ichyapti. Har echkilar o't o'lan yeyishadi deb o'ylagandim. Bu gapingga javob berasan. Oyimchi? Oyimni birga borishlariga Jeki qarshilik qilmadi. Amaki, qayoqqa ketyapsiz? Qayiqni olib sohilga qaytaman endi. Savdogarni safsatasini eshitgandan ko'ra ishimni qilganim yaxshiroq. O'g'lim bilan gaplashaman, dam olaman, Mahjong o'ynayman. Mahjong o'ynaysanmi? Yo'q, men mahjongda yutaman. Jota chempionatini 5 karra g'olibiman. Men esa 1975-yilgi Gonkong chempioniman. Seni ko'zimni yumib ham mag'lub eta olaman. Voy saqa, agar yutqazsang, og'zingni toshga to'ldirasan. Qayerda eding, To'ruk? Tushlik qilmading, maxsus barda ko'rmading. U yerda mevalar, yong'oqlar berishdi, mazza. To'ru kemani chayqalishiga ko'nikmagan shekilli. Dengiz kasalligiga qarshi dori beraman deganding, Jek. Gipnoz bilan yordam beraman. Bu haqida o'qiganman. Ha, men ham o'qigim kelyapti. Yuzma-yuz gaplashib olishimiz kerak.